O'limidan keyin ham yashashda davom etuvchi 5 xil jonivorlar. O'lgandan keyin ham yashayveradigan hayvonlar bor degan so'zlarga ishonasizmi? Ha, bunday jonivorlar haqiqatan bor narsa. Bunday jonivorlar o'lgandan keyin nafaqat yashayveradi, hatto sizga tashlanishi, hatto sizni halok qilishi ham mumkin. Bugun sizlarning e'tiboringizga o'limidan keyin ham yashay oladigan jonivorlar 5 taligini havola qilamiz. Assalomu alaykum. Aziz do'stlar, bu Sardor Muxtarovdan. 2 oldin Milaksi bo'lgandi. Natijasi zo'r. 2 oldin holat qanaqa? Mana. Mana shu 2 oy oldingi holat mana shu edi. Tepadan olingan rasmi yo'qmi? Hozir mana hozir men sizga hozir yana joydan ko'rsataman. Mana 17 dekabr mana sanalari bilan turibdi hozir. Mana 17 dekabrdagi holat sud ishi boshlaganman. Omoshuvlarga hech ikkilanmasa olaveringlar, foydasi bor, achimaysizlar. Ilonlar. Ko'p turdagi ilonlarning boshini uzib olgan taqdiringizda ham u sizga hujum qilishi, tishlab olishi mumkin. Masalan, mana bu videoda ko'rsatilgan ilon boshi uzilganiga qaramay atrofga qarab hujum qilishga, tishlashga tayyor turganini ko'rishingiz mumkin. Bunda ilonlar boshi uzilgandan keyin 1 soat vaqt o'tsa ham bemalol sizni tishlaydi. Hatto sizga zahar socha oladi. Mana bu tasvirlarda esa uzilgan ilon boshi o'z dumini tishlayotgani tasvirlangan. Dum qismi ham qimirlashda davom etadi. 2016 yili Tennessi shtati oilasi bilan tabiat qo'ynida dam olayotgan o't o'chirish xodimini tanasidan uzilgan shaqildoq ilon boshi tishlab oladi. U kishi hozirgina o'zi o'ldirgan ilon boshini uloqtirib yubormoqchi bo'lgandi. Ilon boshini tishlab olishi mumkinligini xayoliga ham keltirmagandi. U ilon tishlaganidan keyin holsizlanib bir necha metr yurib hushini yo'qotib yiqiladi. Sankt-Peterburgda yurgan vatandoshlarimiz uchun maxsus Sultan Barber Shop'iga O'zbekiston havosini olib kelgan eng zo'r 4 ta barberlar soch va soqolingizni eng yuqori sifatda parashlash uchun yetib kelishdi. Sultan Barber Shop'ida sultonlardek dam olishingiz uchun choy, kofe va kalyan bepul tayyorlab beriladi. Bizda zerikmasligingiz uchun tekinga PlayStation o'ynab kutib turishingiz mumkin. Soch va soqolingizni siz aytgandek yoki xohishingizga qarab sizga yarashadigan oxirgi modada parashlab qo'yishadi. Eng asosiysi, agar sizga prichёска yoqmasa, pul bermaysiz. Foiz garantiya. Qutqaruvchilar bir necha soat mobaynida uni o'rmondan olib chiqishadi hamda vertolyot yordamida shifoxonaga yetkazishadi. Ancha qiyin bo'lgan bo'lsa ham, lekin uni hayoti saqlab qolinadi. Lekin Xitoy janubidagi restoranlarning birini bosh oshpazini bu borada omadi chopmaydi. U o'z restoranida Xitoy kobra ilondan taom tayyorlashga kirishgandi. Bu ilon juda kamyob hamda tansiq taom hisoblanadi. Oshpaz 20 daqiqa avval uzib tashlangan ilon boshini axlat chilakka uloqtirmoqchi bo'lgandi. Lekin uzilgan ilon boshi oshpaz qo'lini tishlab oladi va o'z zahrini yuboradi. Bechora oshpaz tez yordam yetib kelishga ulgurmasdan olamdan ko'z yumadi. Ilon bu yo'l bilan o'z qotildan o'ch olgandi. Mana bu videoda undan ham dahshatli kadrlar tasvirlangan. Bu videoda ilon o'zini yeyish jarayoni ko'rsatilgan. Bunday hollar tabiatda ham tez-tez uchrab turadi. Bunga sabab ilonlar o'z o'lja izlashida hid bilish qobiliyatiga tayanishlaridir. Ilon dumiga biron jonivor yoki o'lja hidi o'rnab qolsa, o'z dumini o'lja deb o'ylab, uni yeya boshlaydi. Ko'plab ilonlar ana shunday tarzda halok bo'ladilar. Masalan, mana bu videoda ilon o'z dumidan o'lja hidi kelayotgani sabab unga tashlanadi va zaharli tishlarni sanchadi. Keyin nima bo'lganiga esa o'zingiz guvoh bo'lishingiz mumkin. Sakkiz oyoqlar. O'limidan keyin ham sizni bemalol o'ldira oladigan jonivor bu sakkiz oyoqdir. Koreya hamda Yaponiyada shunday insonlar borki, ular dengiz jonivorlarini xomligicha iste'mol qilishni xush ko'radilar. Bu jonivorlar orasida eng xavflisi sakkiz oyoq sanaladi.
nimagaki ular panjalari uzib olingandan keyin ham harakatlanaveradilar. Insonlar barmoqlarini qimirlatishi uchun bosh miyadan buyruq kelishi kerak. 8 oyoqlarni esa nerv sistemasi butun tanalarda bo'lgan sabab, ularga panjalarni qimirlatish uchun bosh miya buyrug'i zarur bo'lmaydi. Bunday taom tayyorlash mana bunday. 8 oyoqni kujut moyi bilan moylashadi va mayda bo'laklarga bo'lishadi. Uzib olingan 8 oyoq panjalari 3 soatgacha qimirlab turishi mumkin. Shuning uchun birgina iste'mol qilingan 8 oyoq bo'lagi nafas olish tizimini berkitib qo'yishi mumkin. Oqibatda esa inson halok bo'lishi turgan gap. Bunday hollar tez-tez uchrab ham turadi. Ayrim insonlar esa 8 oyoqlarni tiriklayin iste'mol qilishni xush ko'radilar. Bunday hollarda halok bo'lish koeffitsiyenti 100 martaga ortadi. Ko'pincha bunday holatlarga sayyohlar duch keladilar. Ular hamma taomni tatib ko'rgilari keladi. Buning oqibatida ular halok bo'ladilar. Yana bir yapon taomi raqs tushuvchi 8 oyoq deb ataladi. Oldiniga bu jonivor tinch holda bo'ladi, lekin unga sovus quyilishi bilan qimirlay boshlaydi. Aslida esa bu 8 oyoq emas, kalmar bo'lib allaqachon o'lib bo'lgan. Panjalarni qimirlashiga sabab sovusdagi natriyddir. Natriy kalmar hujayralari bilan reaksiyaga kirishib, erkin ionlar hosil qiladi. Buning natijasida esa kalmar panjalari qimirlaydi. Kalmarlarni iste'mol qilish 8 oyoqlarni iste'mol qilish kabi juda xavfli hisoblanadi. 2012-yil Janubiy Koreya restoranlarini birida bir ayol chalib pishgan kalmarni iste'mol qiladi. Kalmar esa ayol og'ziga zaharli modda purkab yuboradi. Natijada esa ayolni kasalxonaga olib ketishadi. Bu esa toshbaqa yuragi. Bu yurak uzib olingandan keyin ham uzoq vaqt urib tura oladi. Ko'p jonivorlarning yuragida yurak urishini ta'minlovchi alohida hujayralar bo'ladi. Bu hujayralar miyadan signal kelmay qolgan taqdirda ham bir qancha vaqt mobaynida yurak urishini ta'minlab turadi. Bu borada toshbaqalar ancha chidamli hisoblanadi. Qurbaqalar ham o'limidan keyin yashay oladigan jonivorlar sirasiga kiradi. Qurbaqani boshi uzib olingandan keyin ham anchagacha xuddi boshi bordek harakatlanib yurishi mumkin. Bunga sabab baqalarning reflekslaridadir. Bu reflekslar sabab baqalar tanasiga miyadan signal kelmasa ham tashqi ta'sirlarga javob qaytaraveradi. Bu reaksiya inson reaksiyasidan ancha farq qiladi. Inson tanasini qimirlatishi uchun miyadan signal kelishi kerak. Qurbaqalarga esa bunga hojat yo'q. Endi esa o'limidan keyin yashayveradigan hasharotlar haqida so'z boradi. Suvaraklarning ayrim turlarini boshi o'sib olinsa ham 2 haftagacha yashayveradi. So'ng ochlikdan halok bo'ladilar va yana bunday xususiyat urg'ochi chivillarda ham bo'ladi. Ularni ham boshi o'zib olinsa ham bir necha kungacha yashayveradilar. Ular boshi uzilgan holda ham yuraveradilar, uchaveradilar ham. Eng qizig'i boshi uzilgan urg'ochi chivinga erkak chivin g'amxo'rlik qilishda davom etaveradi. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.